Hammaga assalomu alaykum. Mening YouTube kanalim kuzatuvchilari, qadrli podchilar, obunachilar. Bugungi videoni telefon orqali qilaman. O'zi anchadan beri video qilmayotgandim. Telefon orqali qilishim sababi aynan telefon plajinasi haqida video bo'ladi. Bitmaster hozir reklamalar chiqib ketyapti Betmaster haqida. Uzcard orqali pul tashlab pul yutishingiz mumkin, falon pul tashlasangiz falon pul yutasiz degan reklamalar chiqib ketyapti. Shunga Betmaster haqida to'xtalishga qaror qildim. Uni plus minus taraflarini ko'rsatib beraman. Betmaster bu ham AdinXBet yoki Olimpion.bet kabi ham bukmeker kontora. Pul tikib pul yutishingiz yoki tikkan pulingizni yutqazishingiz mumkin. Endi buni o'ynanglar o'ynamanglar degan maslahatni bermayman. Menga emas, pul o'zingizga, xohlaganingiz qiling. Lekin maslahatim o'ynamasangiz sizga foydaliroq bo'ladi. Xohlasangiz bu maslahatni tomoshangiz mumkin. Xo'sh, Betmaster. Bu ushbu plajini kiramiz. Ko'rib turganingizdek bu plajinaga telefon raqamingizni yozasiz va ro'yxatda o'tasiz, pul tashlaysiz va o'zingizga kerakli bo'lgan sport turiga pul tikishingiz mumkin. Bu yerda sport turlaridan tashqari internet o'yinlari hamda poker, kazino, shunga o'xshash o'yinlar ham mavjud. Xo'sh, ushbu plajeniyani aniqroq bu ushbu bukmer kontrola plus minus tarafini. Plus tarafi kichik summa tiksangiz bo'ladi, lekin bu plus tarafi boshqa bukmer kontrollarda ham mavjud, ya'ni 10 rubl, 20 rubl. Endi summa qancha tikishingizni bilmayman, chunki men odatda rublda o'ynab kelaman. Qisqasi maydaroq summa tikishingiz mumkin bu plus tarafi, xuddi boshqa bukmeker kontrollar singari. Yana bir plus tarafi, agar kattaroq summa tiksangiz sizga bonuslar beradi, free betlar beradi, shunga o'xshash narsalar. Lekin bu qulaylik boshqa kontrollarda ham mavjud. Olimpion.bet, AdinXBet, ular ham o'ziga yarasha qulayliklar, bonuslar, kerak bo'lsa noutbuk, televizor, shunga o'xshash narsalar ham qo'yadi. Qancha pul ko'proq tiksangiz shuncha ochko berib bonus yig'ib borishingiz mumkin. Keyingi qulay tarafi ushbu plajeniyani o'qib xohlagan paytda pul tikishingiz mumkin. Misol uchun bugungacha qaysidir bukmeker kontrolga borib o'tirishingiz shart emas, shunchaki telefoningiz yo'qasiz, internet yo'q bo'lsa pul tikishingiz mumkin. Endi minus taraflarni aytsam, minus tarafi tabiiyki Betmasterda koeffitsiyentlar yuqori emas. Misol uchun mana Rostov va Orenburg o'ynaydi bugun 10-iyul shanba kun 9:30 da bu Rossiya vaqti bilan o'ynaydi. Rostovda 1.96, Orenburgda 4.39 beryapti. Agar nechiya bo'lsa 282 bo'lar ekan. Endi main score'ni ko'rsak. Mana main score. Rostovda va Orenburgda. Rostovda 1.91. Endi solishtiramiz. Bu yerda 1.98 ekan. Orenburgda 4.28. Bu yerda 4.70. Nicha 3.32 bu yerda. Bu yerda 282. Ko'ryapsizmi? Bu yerda Rostovda yuqoriroq koeffitsiyent bergan nisbatda, bu yerda endi AdinXBet'ni ko'rsatyapti koeffitsiyentini.
Əbirdə xoş gəlmişsiniz. Qəsək mənə ki. Adnisbet, Alim, Parimaç, Villain obşir nümayəsi göstərilibdir. Özürü. Həmə bu kümək kontoru özgə qarab nümayə qaladır. Misal üçün, bu oyun odada neçə bir köpürək ehtimalı bölgəm üçün bir də təfsir cüda pas. Bu yəndə o körsətkənim odada başqa köp oyunlarga 100 bütün önden 20 koeffisient pass bölədi. Başqa bu kumikers kontrolüge nisbətdə. Bu birinci minus tarafı. İkinci minus tarafı. Köp oyunlarga pul tiki bölməydi. Fakat maşhur çempiyatlar yok ki nondur pul oyunu kipaydı. Pul tiki bölədi. Misal üçün Live tarzda. Yani Johnny tarzda pul tiki bölməydi. Bu oyunlar bölədi ki oyun boşlangıç tiksəniz bölədi, boşlangıçdakı tikişiniz momo. Yana bir minus tarafı, Rastof Orenburg oyunu kirib göstərmək mümkün. Bir de ekspres qilish momo. Yani bitti oyundan bir neçte koeffisienti olub, bitti stavka qurulmayız. Yani gol, ugul, kartışka şart bitti akıp ekspres kurulmayız. Mesela görəmiz. Rostov Tupavidasını olamız. Ve 11'de Ugul'da olamız. Ve Narushina adı. Misal üçün. 3'te karşıken olay değilik. Karşıken bozamız ve kıramız. Ekspres kursayınız. Ekspres kıpırmaydı. Bunu fakat adını açmayı yıkıp bittadan tikishingiz mümkün. Bu minus tarafı. Boshqa bookmakers kontrollarda bemalol ekspresga bitta o'yinni o'zidan 2-3 ta ekspresga bu tiksangiz bo'ladi. Chunki ular uglav o'yini, narushenasini va o'yinda o'zida holatini kerak bo'lsa boshqa jihatlarini ham alohida alohida stavka qilib chiqarib beradi. Siz ekspres qilib tikishingiz uchun qulaylik yaratadi. Bu yerda esa uni aksi bu esa sizga koeffitsiyentda kamroq to'plashingizga yordam beradi va pul yutgan taqdiringizda ham kamroq pul yutasiz. Bu minus tarafi. Xo'sh, keyin yana bir minus tarafi. Odatda men boshqa bookmaker kontorlarda o'ynab ko'rgan paytim, Olimpda o'ynagan paytim, ekspress qilib 2-3 ta o'yin olib, 2 ta o'yinim g'alaba bilan yakunlansa, bitta o'yinim admin bo'lib qolsa, yutgan pulim qaytariladi. Tikkan pulim bilan ikkita jamoamda yutgan puli qaytariladi. Bunda boshqacha ekan. Har holda ikkita jamoani oldim. Biri yutdi, biri admin bo'ldi. O'yin admin bo'ldi. Yutgan tur koeffitsientim o'tdi. Bu admin bo'lgan biri 50 koeffitsient edi. Admin bo'lgani uchun pulim qaytarildi, tikkan pulim qaytarildi, lekin yutuq qaytarilmadi. Admin deb yozdi va tikkan pulim qaytarildi. Ertasi kun u admin bo'lgan o'yin bo'lib o'tdi va o'sha admin bo'lgan o'yinda men tikkan jabuq yutqazdi. Aniqroq necha o'yinni qo'ydim, men yutqazdim deb qaraganda. Admin bo'lgan pul yana yechib olindi. Ya'ni yutqazdi deb yechib olindi. Agar yechib olar ekan, nima uchun admin deb pul qaytarildi? O'shasi tushunmadim. Bu ham bir minus tarafi deb o'ylayman. Qisqasi bu bookmaker o'yinni ko'p deb hisoblayman. Bu yaxshigina minus. Ikkinchi o'rinda plus tarafini esdan chiqib yana bir plus tarafi. O'yinlarda chat mavjud. Bemalol kirib qolgan o'yinchilar bilan fikr almashishingiz mumkin. Hisobda yozib, bu yerda уже yozibdi. Kto win deb. Yana biri Rostov 3-1 deb qo'yibdi. O'zaro fikr almashib pul tikishingiz mumkin. Endi plajina haqida qo'shimchalar kiritsam, belgi yuqorida aytdim, sport turlaridan tashqari nimalar haqida, virtual o'yinlar va kazino, bookmakers kontora, tashqi ishlar o'ynashingiz mumkin. Yuqori qismida poisk
mavjud. U yerda komandani yozib, xohlagan komandangizni topishingiz mumkin. Misol uchun Juventus deb vaqt qo'yibdi. Juventus. Juventus deb bo'lot necha kirishi siz farqi yo'q to'p beradi. Yuven degan jamoalar ketgan ekan. O'zi bir nechta Juventus. Juventus Tottenham o'yini. O'yinlar to'p beradi va mavjud o'yinlarni ko'rishingiz mumkin. Xo'sh. Keyingisi Vissel berdi top seç top o'yinlar eng mashhur o'yinlar bo'ladi. Sechasga kirsangiz bu aynan Jonni Kitetga o'yinlar taqdim etiladi. Agar Vissel kirsangiz yaqin orada bo'lib o'tayotgan chempionatlar, musobaqalar, Vissel turniriga kirsangiz davlatlarning chempionatlari, kuboklari o'xshi ko'rsatib beriladi. Albatta bu yerda O'zbekiston chempionati ham mavjud, albatta. Lekin bosh chempionatlar singari mashhur emas. Qachon mashhur o'yinlar yozilmayapti, chunki hali yaqin 1-2 kun ichida musobaqa O'zbekiston chempionati yo'qligi uchun. Bu Andor chempionati ekan. Qayta kirib ko'ramiz. O'zbekiston O'zbekiston chempionati hozircha o'yin mavjud emas. Shuning uchun ular kiritilmabdi. Xo'sh. Menimcha bu plajini tushuntirib bera oldim. Agar ushbu video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosing. O'ylaymanki, sizga ushbu plajini yaxshi tushuntirib oldim deb o'ylayman. Maslahatim, avvalambor o'ynamaganingiz ma'qul. Bu bookmaker kontorlarida. Agar bookmaker kontorida o'ynamoqchi bo'lsangiz, boshqa Adin Expert, Winline, Olympda tavsiya etaman. Umuman olganda, umuman hech qaysida o'ynamasangiz sizga qulayroq bo'ladi. Shuning bilan ushbu videoni yakunlayman. Menimcha cho'zilib ketdi. Yaqin orada bookmaker kontrollar haqida bir video tayyorlayman. Nasib bo'lsa, siz bu bookmaker kontrollarda o'ynash, o'ynamaslik haqida to'liqroq video qilishga harakat qilaman. Hozircha esa xayrlashib qolaman sizlar bilan. Boshqa videolarni ham kuting. O'ylaymanki, bu videolarim sizga manzur bo'ladi. Hay, salomat bo'linglar. Tez orada ko'rishguncha.